Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, bizni kuzatib boradiganlar. Ha, nech pul bo'pti bu? 62. 62, assalomu alaykum. Rahmat. Xo'p, assalomu alaykum yana bir bor. Hurmatli obunachilar, nasib bo'lsa yana sizlarga video qilib berishga harakat qilamiz. Bugungi sanamiz, bugun yakshanba, 18 avgust 2024 yil. Jizzax Osiyo mol bozoridan xudo xolasa sizlarga yana narx navolat ko'rsatishga keldik. Kanalga obuna bo'lsa, kanalga bitta like bosib qo'ysa, fikr mulohazalaring kommentariy yozib beringlar. Boshlaymiz har doimgidek ena bolalardan. Ukajon nech bildan bo'ldi? Amaka nech bildan bo'ldi? Bolamizda o'g'ri bo'lishga yo'l qo'yib bermang, sababchi bo'lmang. Aka nech bo'ldi? Nech bildan bo'ldi aka? 2-16. Barakasini bersin. 2 ta navbatchi 16. Sotilganlardan boshladik akalar, xudo xolasa. Aka nech bildan oldingiz bo'ladi? 2 million 300 dan. Bu yanmi? 4 million qo'chqar. Aka nech bo'l? 5.5, barakasini bersin. Aka nech puldan bo'pti? 22 dan. 22 dan. Iltimos qilamiz, kimdagin qo'xozga bo'lsa bozor ma'muriyati binosiga murojaat qilsin. Damas avtomobilni kaliti. Boya telefonini. Boya sotilgan ichkilar, buni shuni videosini ko'rgansizlar. Aka nech pul? 80? 8 million. Uni ajincha. Aka nech puldan bo'ldi qo'shqar? 21 dan, barakasingiz. Aka nech pul? 27. 2 million 700 ming qo'shqar. Nech pul bo'ldi bu? 10 million 200. Barakasini bersin. Nima bo'lsa ana 10 million 200 ga. Aka nech pul bo'ldi? 12. Ana buni olsa ham ko'ringlar, 12 million. Bo'ylari 1-10, 1-20 chiqadi. Yemda turgan, ancha yetib bor ekan. Yana bola nech pul bo'pti yana bola? Mana bu 12 million 200 mingga yana bola olinibdi akalar. Aka nech pul bo'ldi? Aka. 13.5. Nima bo'lasimiz? 13.5. Aka nech pul? 8 million so'mga mana nima bo'lsa. Aka nech pul bo'ldi bu? 9 million. Qaranglar, 8 million 9 million. Aka nech pul bo'ldi? Baroni birovga akam bilmas ekanlar. Bilmayman dedilar. Aka nech pulga bo'ldi bu? Barakasini bersin, 19. Aka qo'shqar nech pul bo'ldi? 25. Barakasini bersin, zo'r bo'pti. 25 ga mana qo'shqar. O'tgan bozor adashmasam 28-29 o'tiradi dedi mana shular. Aka nech puldan bo'ldi? 2 dan. Qo'shqarlarmidi? Xo'p, 2 4 6 8 9 9 dan 10 bo'sh bor ekan akalar. 2 dan. Barakasini bersin, zo'r bo'pti lekin. Xo'sh, mana bularni so'raymiz. Aka nech puldan bo'ldi? 42 ga 46. Zo'r bo'pti aka. 42 ga 46. Barakasini bersin. Aka yana bola nech pul? 9 million. Barakasini bersin. Aka nech pul bo'ldi? Buni sun akam aytkilari kelmadi. Yana bola 9 million bo'pti. 2.5mi? 3.5mi? Ana kichkinacha 3.5 bo'pti. Xo'p, akalar, navbatlar kelyapti, navbatlardan ham ko'rsatamiz bitta, mana bu tarafda hozir bir qo'chqarni so'rab o'tamiz ungacha. Aka, nech puldan oldingiz buni? 22. 22 dan. Barakasini bersin. Qo'chqarlarmidi? Qo'chqarmidi? Barakasini bersin. Aka, nech puldan olasiz? Qanchadan?
Zo'r bo'pti aka, 49 dan taroziga tortibdilar ekan. Aka nech bildan bo'ldi bular? 11 dan. Barakasini bersin. Qo'shqachalarmidi? Hop, qo'chqachalar 11 dan. ...24-25 bo'pti mana. Davom etamiz. Navvoslarimiz kelyapti mana shu qatordan. Iloji bo'lsa navvoslarni olamiz. Qo'chqirlarni, qo'ylarni ko'rdik narxini. Aka nech pildan bo'ldi? 10,600,000. Aka nech pildan u? 12,5 ikkovi. Hop, 10,600,000 dan ikkita. Aka nech pul bo'pti? 18 mi aka? 18 barakasini bersin. Aka nech puldan bo'pti? Aka, nech puldan bo'ldi? 2tasi 30, 2tasi 2. Hop, 32 2.5. Aka nech pul bo'pti? Assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. 2200 bo'ldi. Barakasini bersin, zo'r bo'pti. 2200. Aka nech pul bo'ldi bu? 28. Barakasini bersin, qo'shqor 28. Zo'r. İkide navvas kelyapti. Aka nech puldan bo'ldi? 2dan. 12dan? Barakasini bersin. 2dan. Aka nech pul bo'ldi? 12. 12.5. 3 ta mana sizlarga urg'ochi. 12.5. Endi pulini bo'lib olasizlar. 400 qancha? 4 million qanchadan tushadi shunda? Assalomu alaykum. Davjon. Chachayapsan, tashmisan? Voy voy, mana bu qo'chqorlarni qaranglar akalar, qo'chqorlarni. Aka nima bo'ldi, nech puldan bo'ldi bu? Aka, nech puldan bo'ldi? 36-ga 24. Barakasini bersin, 36-ga 24. Yine böyle niç bir bulduk attaki ya. Niç bir? Ha? 12 milyon yine böyle. Aken niç bir? Vay bro o zaman aken böyle mi yaptılar? Aken niç bir lan bulduk ya? 2 milyon. Kuşkarla mı? Sağ olun ha. 1 milyon 700, 2 milyon geçe. Xo'p, navvas olamiz. Amakijon nech pul bo'ldi? Mana aka amakim bilmas ekanlar. Aka nech puldan bo'pti? 12, 11 qo'shqarlar. Aka nech pul? 13. Ikkalasi 13. Aka nech puldan bo'pti qo'shqarlar? 2 milliondan. Voy voy voy, mazzaku. Otamni qaranglar, yoshida eslab ketyaptilar. Gap yo'q. Bir qoramizni Damas avtomobiliga tushib qoldi, bo'yat e'lon qilindik. Aka nech pul bo'pti? 22. Barakasini bersin. Aka nech puldan oldingiz? Aka nech puldan oldingiz? 2dan. 2dan. Barakasini bersin. Qo'chqarlar. Aka nech puldan bo'pti? 18dan bular. Xo'p, bular sog'liq qo'shib ko'rinyapti. Ya qo'shqor ekan ular ham. Aka nech pul? Nech pul? Shafyor akalar bular ham bilmas ekan. Aka nech pul bo'ldi bu? 5.5dan qaytdimi? 5.5dan qaytibdi. Hop, mana shu igna bo'lib sotilgan. Hozir ulardan bir so'rab o'tamiz, chiqadi hozir. Akalar nechuldan bo'ldi?
barakasini bersam 18 dan. Qo'shqorchalar. Nech pul aka? 56. Aka nech puldan bo'libdi bular? Katta aka, nech pul? 9.5. Barakasini bersam ina bo'la 9.5. Bu bola qaytganinglar akalar, bu bitdan o'tkazilar. Aka nech pul bo'libdi? Barakasini bersam 2,100,000 qo'chqor. Xo'p, sotilgandan ko'proq qilib berishga harakat qilamiz akalar. Bo'yini urdini qoplashga bo'ya videomiz arada uchib bo'lgan havo yomg'ir yoqqani sababiga o'zim qaramaganmiz telefonga. Aka nech pul bo'libdi? Necha? 44, barakasini bersin. Mana 44ga. Aka nech puldan bo'ldi bular? 28. Barakasini bersin. 28 dan ikkita bo'sh qoldi. Aka nech pul? 66. Barakasini bersin. 66. Avval. Ha, buni sen qo'yamiz. Akalar nech puldan bo'ldi? 73.5. 10-chi 73.5. Qimmat. Aka nech pul bo'ldi? 9.5 ga avval. 9.5 ga navoz. Aka nech puldan bo'libdi? 45 ming. Barakasini bersin, 45. Buni nech pul bo'libdi? 6,100,000. 61. 61 ga bo'libdi. Amaki nech pul bo'ldi bu? 1,100,000. 1,100,000. Shu nevarachaga oldingizmi, xudo xolasa? Barakasini bersin, katta bo'la bo'lsin. Nech pul? 13 million. Ena bola, bolasi navozcha. Aka nech pul? Aka nech pul? 13. Bu ham 13 million. Amaka nech pul bo'ldi? 8.5 million. Aka nech pul? Katta aka. 9,100,000 bunisi. Nech puldan oldilar aka? 18.5 dan 10 ta bir joyda. Qo'chqarim bari? Ha, 18.5 dan 10 ta bir joyda qo'chqarlar. Xo'p, mana baraberda yana bir tuda qo'chqarlar kelyapti akalar. Buni ham bitta videosini qo'yamiz hozir. Xo'p, ungacha bu YouTube'da navvasimiz kelyapti. Ana shu navvasni ham bir to'p qo'yiling. Bu akalarga ham ulguramiz. Aka nech pul? Barakasini bersin. 26. Taroziga chiqmadimi? 51 dan. Jivoyga 51 dan ekan. Akalar nech puldan bo'ldi bular? 19 dan. Sog'liklar bular. Aka nech pul bo'ldi? Aka nech pul bo'ldi? 100.5. 4,900,000. Amaka nech pul bo'ldi? 24. Barakasini bersin. 24. 2,400,000. Sog'liq. Aka nech puldan bo'ldi? Yo'q, 5,400,000. Uchovi 5,400,000 narigilar uchovi. Aka nech pulga oldingiz bu qo'zichani? 600. Aka nech puldan bo'ldi bular? 13.5. Ikkovi. Barakasini bersin. Xo'p, manimcha akalar tugadi. Xudo xolasa keyingi safar yaxshi video qilishga harakat qilamiz. Boya aytib o'tganimizdek videomiz ozroq uzilib qoldi. Ma'zur kechiringlar. Qachonlar hammaga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Bugun yakshanba. Jizzax Osiyo mol bozoridan videomiz tugadi.
18 avgust 2024 yil narxi olaman aksiyalari. Qo'ldan kelgancha aqlimiz yetgancha, vaqtimiz yetgancha video qilib berdik. Xato va kamchiliklar uchun ma'zur tutasizlar. Yetkazgan vaqtlaringizga rozi bo'lasizlar. Salomat bo'linglar. Xo'sh, akalar. Telefonga hozir qayerda qotib qolgan telefon bilmayman. Yomg'ir yoqqanga ekranga suv tushganga va ekranga qaramaganman. Uchdi 19 minutlik video bo'libdi. Xo'p, anaga o'tamiz. Iloj yo'q, yomg'ir mana qaranglar, hamma yog'imiz qo'l. Ichkilardan shu turda video olamiz, kim sotilganlarga o'tamiz sirasi. Xafa bulari yo'q endi, bugun yomg'ir. Aka nech pullan qildi buni? Assalomu alaykum. Qachamadizmi? Nech pullan qildi? 950 1 million. 950 1 million. Biroq erkakmi? Sarka taka. Sarka taka. Xo'p, rahmat aka. $600. Ha, erkak. Erkak, ha, erkak, rahmat aka. 600 so'm. Barakasini bersin. YouTube'ga kirasiz aka, Jizzax mol bozoriga chiqar. Ha, bu sotildimi akalar? Oldilaringmi? Oldilaringmi? Sotilyaptimi? Mana ana chiqarib turib, yomg'ir tushdi. Xo'p, aka, xo'p. Hamma aka nechmi qildi buni? 800. 800 qildi, barakasini bersin. Ha, mana u ham sotilibdimi deymanda. Nima qildi? Nima qildi? Sotib oldilaringmi? Ha. Aka nech pulni oldingiz? 3858. Barakasini bersan. 3858. Boshlandi akalar, sotilganlardan olamiz endi. Xo'sh, davom etamiz akalar. Hali yomg'ir hech tinish niyati yo'q, yomg'ir yo'q, tamam, xul. Endi sizlarga Qo'chqorlardan ko'rsatamiz iloji boricha. Boya nari Navvosdan ko'rsatdi. Hozirroq chala bo'ldi. Nasib bo'lsa chalasini ham ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Endi Qo'chqorlarga o'tdik. Aka, assalomu alaykum. Sizdanmi bu? Charchamaysizmi? Sog'lar yaxshimi? Nech puldan qildi buni bozor? 700. Qancha? 3700 ana. Tish qanaqa ekan bular? Qo'z, ha, hali. Barakasini bersin. Hali qo'z 3700. Barakasini bersin aka. Rahmat. Aka, assalomu alaykum. Nech pulni qildi buni bozor? Chaqimadiz. Sog'lar yaxshimi? Tashvishsiz. Uydagilar yaxshimi? Iloji yo'q endi yomg'irda biz. Nech pulni qildi buni? O'tta har xil. Qancha? 4300 qilyapti. 4300 dan, ha? Aha, bu qish qanaqa ekan bular? Chori. Chori, ha? Xo'p, chori 4300 ming. 4300 ming. Barakasini bersin aka. Qo'rasiz. Aka, assalomu alaykum. Sizdanmi bu? Sizdanmi? Nech pul qildi hozir? 38. 38 qildi. Tish qanaqa ekan? Tishim bilan tishim. Ha, 38, ha? Barakasini bersin. Aka, nech puldan qildi buni? 3000 ga 2000. 3ga 2, ha? Ikkalasin Qo'chqor, ha? Barakasini bersin. 3000. Aka, assalomu alaykum. Nech pul qildi buni? 26. Hali qo'zimi? Qo'zida nima ishlayapti? Qo'zi ishakka chiqyapti. Rahmat aka. Ozod Norbek qidirasiz YouTube'da. Assalomu alaykum. Hamma ham yaxshimisiz? Sog'lar yaxshimi? Nech pul qildi buni? 26 dan qilishyapti. 26 dan, ha? Qo'zilar. Qo'zilar. 26 dan. Barakasini bersin aka. Charchamang. Assalomu alaykum. Aka nech puldan qildi bularni? Kattasini 28 qildi. Kattasini 28, ha? Kichkinalarichi? Hali savdo qilmadi. Buni hali savdo qilmadi. Xo'p, barakasini bersin aka. 28. Hali bo'g'ilmaydigan qilib bo'ylar. Hali ko'rmay qildik. Siz bilasizmi? Telefon qildingmi? Bedek. Aylanib yurar shu yerda so'ra qancha. Aka, nech pul qo'yga kelgan? Nech pul oldingiz? 24. 24, ha? Barakasini bersin. Uchalasi ham bir xilmi? Qaysi cho'p? Uchonmi uchon? Buni oldingizmi? 24 danmi? Barakasini bersin. 25 ming.
bilmayman aka klassini tushunmayman ja. Xo'p, mana ular 24 dan olinib tushdi bir xil. Bo'ladi, bo'ladi aka, zo'r. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Nima bo'ldi bular? Nech puldan qildi bular? To'rdan ziyod aka. To'rdan ziyod kattalardimi? Xo'p, bular kichkinalardishi. Hali qilmadi bular-da? Xo'p, mana bu kattalarda to'rdan ziyod qildi. Tishxonada. Kimdan bu aka? Bizdan. Assalomu alaykum. Charchamadingiz? Nech bo'sh bor bu yerda? 15 ta. 15 ta. Qayerdaki bular? Qo'ylar. Boburdagi. Boburdagi, ha? Aha, nech bilan qildi buni? 28 dan. 28 dan bitta joyda. Barakasini bersin aka. 28 dan bitta joyda. Diqqat bilan boshlagan hududda bo'lgan 25.455 aka nech bilan qildi? Bitta joyda 25 tasinami? Nechi bosh bor? 28 dan. Barakasini bersin. 25 tasini 23 dan dedingizmi? 23 yarimni so'rayaptilar ekan. Tishxonalar bo'ladi? Qo'zi hali. Bozoringiz bo'lsin. 23 yarimdan 25 tasini. 28 ta bor ekan o'zi. Barakasini bersin. Bozor qolmasam, 3 million 800 dan. Hozir kirin so'rab turibmiz. Aka nech pul qildi buni? Assalomu alaykum. Charchamadingizmi? Sog'ligingiz yaxshimi? 2.5 qildi. 2.5 qildi. Barakasini bersin aka. Tish qanaqa ekan? 2 tish. 2 tish, ha? Bozoringiz bo'lsin aka. Ukajon nech pul qildi buni? Buni. Men farq qilyapti. 2.5, 5 qilyapti. 2.5 ga bermading? Yo'q. Bozoringiz bo'lsin, charchamang. Tish qanaqa edi buni? Zotkada aka. Zotki, xo'p. Tish qanaqa? Tishi 5 bo'lishi kerak. 5. Xo'p, rahmat. 5. Mana bu qo'shqirlarni qaranglar aka. Baratullar qo'shqirlarni kattasiga o'tdik. Aka nech puldan qildi buni? Assalomu alaykum. 43 qildi mana. Bunisi 43. Bunisi nechi? Vegas endi keladi aziz. Ketdi. Aha, tushunarli. Rahmat aka. Nech puldan qildi akalar buni? Assalomu alaykum. Egasilar emasmi? Egasi. Nech pul qildi katta aka? Ikkalasini 7 qildi, 3.5 dan. Rahmat aka. Bozoringiz bo'lsin. Tish qanaqa edi? Tishiga tushunmayman. Ha, akam bizga o'xshab tishiga tushunmas ekanlar. Bozorini bersin. Aka nech pul qildi buni? Assalomu alaykum. 5 million 300. 5 million 300, ha? Qanaqa edi? 3 yoshar. 3 yoshar, ha? Barakasini bersin. Chora bo'ladimi shunda? Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshi. Nech pul qildi buni? 5 qildi. 5 qildi, ha? Bozoringiz bersin. Qo'ydi junlar olinga. Xo'sh, mana bu yerda ham takada bor ekan qo'shqirlar, bularni ham ko'rsatdik-ki, mana bu ichkaridagilarga ko'rsatamiz. Optim buni. Aka, assalomu alaykum. Nech puldan qildi bularni? Qaysi birini aka? Hammasi bitta joyda qildimi? To'rttasini 9 million. To'rttasini 9 million, ha? Tish qanday bularni? Bular qo'zi. Qo'zi hali. Xo'p, to'rttasi mana shu to'rttalasini? 3.2 dan qildi. 3.2 dan qildi. Xo'p, barakasini bersin aka. Ha, bo'ldi. Hali bo'la yaxshi bo'lmaydi. Hammasi tushida bo'libdimi aka? Arzon aka. Aka, tushida bo'libdimi? Bo'lsa tushadigan joy. Hali olish 17 dan. 17 dan. Xo'p, akalar. Qo'chqorlar. Tanlab olishdan 17 dan. Eshitoringlar. So'rayapsiz, men 17.5 aytibdim. Bu kanal nomi nima? Ozod Norbekov. Mana shuni ham bo'ladimi, bo'lmaydimi? Bo'ladigan bo'lsa, xafa bo'ladilar. Ko'raylik, bo'lmaydi deganingiz ish qiling. Yomon aytmadingiz. Yo'q, biz ham yomon aytmaymiz. Olavering egasi. 17 dan tushib boramiz, bizga tik bo'lay bilar. Qarang, biz yana mana hali. Ma'qulmi? 17 dan bo'lsa hali ham qaytish yo'q. Bo'ldi, mana. Aka sizdan? 17 dan 20 dan. Albatta. Ish bilan qildi akami bu? 6 dan qilyapti. 6 dan, ha? Zotgan bular. Tish qanday bular? Shak. Shak. Yana bormi uyda? Nechta bor? 200 bor. 200 sotiladimi ular? Nomingizni aytib ketasizmi? Kerak bo'lsa bu yerda qayerdaki bular? Qayerdasiz? Xovos. Xovos. Xo'p, Sirdaryo Xovosli akalari, Qo'chqorlari. Ayting nomingizni.
90 to'rt. 90 to'rt. 160. 160. 50 59. 50 59 Neşe bu da okur hake? 17. Baraka sayılsın. Hop, yomura biz ozur otundu. Üstümü bana hul hamma yok. Nasıl bu sene sadece video kılamız? Hake kama kanyi gelsin bunu? Ha, ne gelsin? Selamun aleyküm. Neşe bu lan kaldı mı hake? Bunlar bir cahide 17-25'te. 17? 25'te de ona bu ha? 75 tane, bir cahide verme. Ha, 75 tane? Bir cahide verme. Bir cahide, 17 mi? 17 tane. Barakasın misin hake? Bula kimden? Bula yem sizden, bula savruğla mı? Bula satıldı. Evet, bula satıldı. Kaç yedin gitti bula? Bula 18'den bir cahide. 18'den bir cahide. Neyse boş var? 15'de. 15'de, rahmet hake. Hop, 15'de, bura 8'den. Koç karla. Bu kimden hake? Bu taraf? Şurada hake, ne mabulde bular? Assalamu aleyküm. 14-30 Xoş qarlar mı? Bar urqaç. Bar urqaç. Ne işte? 110 ta. 110 ta. Hançadan qaldırdınız? 1 million 430 Bir joyda. Bermadiz. Çama qancha? 1.5. 1.5 da na. Bozoringiz bilsin. Bular xoş qarlar mı? Hop, ana bu taraf. Bular nima urqaç mı? Bular? Hazır kenaraq, hazır yomg'irda yuyib turibdi. Ha, endi aka yomg'irligidan ko'rsatdi matelab hammaga. Ko'rdi hamma. Endi quyosh chiqishini kutsa vaqt o'tadi. Nima bo'lyapti ular? Qo'chqarim bular? Ular ekoyam endi. Aha. Bu ham urg'och, ha? Aha, bu ham 14-30 dan. Uyda yana bormi? Avlas bo'lsin. Qayerdiki? Qayerdansiz? Qayerda? Qamoqchidan. Xo'p, zomin qanglini qo'ylar akalar. Kimga kerak bo'lsa akan nomerini qoldiramiz. Yesingiz yo'q so'rab kelisholarasizlar. Nomingizni ayting. 93 291 0330 0330 ga telefon qilasizlar. Davom bor akalar hali yana. Bu yerda hozir 100 ikkalasi 110 ta. Barakasan bo'lsin aka. Charchamang. Savdoingiz bo'lsin. Buldu mu? Bitti mi? Tabi bir tabi. 21'de yok mu ettin mi? Asakir. Neşte Asakir? Ha, çoğu. Yapıştı abi. Hop, 21'de. Akir, assalamu aleyküm. Yaxşı mısınız? Sağ olun. Yaxşı, neşte pulla kıldı bunu? Ula 17 yarımdan qilib. 17 yarımdan qo'shib qo'ydim. Xo'p, baris qo'shqarcha qo'zichalar, ha? Qo'zlar 17 yarımdan dedingizmi? Barakasan bo'lsin aka. Instagramda nima edi? Instagramda Ozod Norbekov aka. Yaxshi kelmagan buni aka. Assalomu alaykum. Aka sizdanmi? Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Nima bo'libdi bular qo'shqarlar bari? Yo, sog'liq. Bari sog'liq, ha? O, akalar sog'liqlarga o'tibmiz. Xo'p, oldimizdan chiqqanini ketma-ket ko'rsatib ketaveramiz. Nima bo'ldi, nish bilan qildi? Ularda hozir bor narsasi 2350 dan qilyapti. 2350. O'qdim ekan. Bitta joydan barisi? Bir joydan. Aha. Bu tish qanday ekan bo'ladi? Tish 4 yashar. 4 yashar. Xo'p. Bermadingiz. Chama qancha? Chama 2.5. 2.5 dan bo'lsa ketadi, ha? 2.400 dan bermadim dedingizmi? 2350. Ha, 2350 dan bermadingiz, 2.5 chama. Xo'p, aka, bozorni bilsan. Rahmat. Assalomu alaykum. Aka yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Nech pildan qildi bozor? 14 dan qildi. Qo'shqachalarmi bular? Urg'och, ha, urg'och. 14 dan urg'och. Hop, qo'shqachalar qiziqan akalar sizlarga. Qo'shqacha bo'lsa qo'shqachadan ham beramiz. Akalar qaysi savdosi bo'libdi? Assalomu alaykum. 3ta kattadan savdosi. 3ta kattadan? Ha, mana bitta bosh ko'tarib turgan mana bu. Mana bu. Ha, bu to'g'risi. Nech pildan qildingiz? 7.800.000 so'm. Aha, qo'chqar ha? Aha, 7.800.000. Harakasini bilsin aka. Ko'rlanish boshin ko'tarib turgan mana bunisi, e, narisi. Ozod Norbek qidirasiz aka YouTube'da. Ukajon kimdan ekan bular? Sizlardan. Charchamaysizmi? Nima bo'lyapti bu qo'chqarlarning bari? Urg'ochimi? Urg'och. Urg'och, qanchadan qildi bu zo'r? 22 dan. 22 dan bitta joydami? Nechi bosh bor berdi? 25 dan. 22 bosh bor. 2200 mingdan qildi. Tish qanaqa, to'rt tishmi yo? 2 tish. 2 tish. 2 tish, 3 tish.
İşte şu da hop bozurlar bilsin. Tamam. Aş kuşkarla gavuteri gakele kuşkarla kızı hazır çe. Lakin yetkilerimi vermeyeyim o koydu. Şurada mı? Var. Yetkiler biraz bana koru. Yetkilerimi vergen mi? Hacaka. Şengen de şen bende. Yetkiler ki sağdan kaytar mı? Yok, bir tora da onu sizge. Şöylesin, 7 milyon litre bile gidiyorum. O kaçıyorsun, sizinle dağın mı bu? Yakışır mısın? Kuşkarlan bari? Kuşkaran bazen. Bari, kuşkar. Kaç adam kıldı bozor? 1 milyon litre. 20 işten kıldı. 1 joyda? 1 joyda. 7 oylu kuşkarlı. 7 oylu kuşkar. Bitti joyda 2 yarımdan. 2 yarım. Barakasını bilsin. Neştasını aldınız kattaki? Şükür. Kaysı kaysı? Kuşkarlasın. 22'den mi? Evet. Kuşkarlasın. Sağlık mı? Kuşkarlasın. 22'den. Barakasını bilsin. 22'den kele zor. Ha, bana şu tarafı kutu eli şu tarafı kutma diye hazır. Agan ish bilan qildi buni. Assalomu alaykum. Chachamadim. 25 yarimdan qo'shqar ha? Tish qanday? Shaka chiqibdi. Shaka chiqibdi. Ushalasiz ham? Bozor izbisan. Bozor izbisan. Agan ish bilan qildi buni? 5 yarim. 5 yarimdan qildi ha? Ha, mana bular 5 yarim milliondan. Bozor izbisan. Kattalar kim bu? Kattalardan. Aka assalomu alaykum. Hozir buni video ko'rsak bo'ladimi? Nech pullardan qildi bozor? 25 ta berman. 25 tana? Tish qanday ekan bular? Ko'r. Ha? Men tushunmayman-da shiga. O'zi qo'shqarlar. O'zi qo'shqarlar-a? Ha, barakasini bersin. O'zi qo'shqarlar 25 dan berilmadi. Rahmat aka. Otta moshinga o'rtamiz-ku. O'sha moshina berib olsak bo'ladimi? Tren çıkarsa ben o çok güzel. Selamun aleyküm. Kaç sıfır buldu aga? 3 tane buldum. Kaça gitti? 7 milyon buldu. Barakasını bilsin. Rahmat aga. Şöyle 7 milyon. YouTube'a kırarsız. Ozut Norbek Yüzas. Çıkan değil bunu? Koza bula. Koza bula. Koza bula. Barakasını bilsin aga. Bu ne adı mı? Ish bu qilish aka assalomu alaykum. Barakasini bersin. O'shadan. Aka ish bu qildi buni bozor assalomu alaykum. O'tdi, boya aytibsan-da mana. Bozor ish bu qildi. Zasiga chaqirib, kasb kelib. Kimasmi? Kimga egas? Ha. Aka qo'shqarmidi bular? Assalomu alaykum. Sog' bo'lsinlar. Nech bildan qildi? 21dan qildi, hozir 2050 dan. 21dan 250 ga tushdi, ha? Hop, 21dan qilgan ekan, endi 2050 mingga tushibdi bozor akalar. Savdo sal qaytdi, o'zi bozor odamlar kamayibdi. Aka nima bo'ldi bularni oldingizmi? Nech bildan? 1708. Sog'liqlarmi bular qo'shqachilar? Qo'shqachi 1708 dan, ha? 5 bosh 1708 dan sotib olinganlar akalar.
9000'dan 100.000 alasın. 9000'dan 200.000 alasın. 9000'dan 300.000'e kusam mısın? 9500. Karayın, buralar gibi. Yoktan bir kere sorayın ki. Oğlum, 11 kozdan 15 kere mi? Yok. Bu da şey. Bu da bir kere. Sen ara, defol ne yapsan, ne kuşuruk. Ne neyse, kusam mısın? Sağlığı gece var. Altta kettim. Bırak altta gel. Ana şu oğlukta savda bileyim, dur boşuna. Öten sessem 11'den sorayım. 12'den sorarsın, ha 13'den sorarsın. Seni 16'dan çıktı dedi. Neyse 16'dan çıktı dedi. Çıktı dedi, masum bırakı dedi. Ne halus ortada. 9.5 gün içeri. Kadaştım, hadi sen. 10'an. Ha? Şuraya git satın. 9.5 gün içeri. Oradan körgenine korkma dedi. Şunun için bir yerde. Köpçülükte taşın bırak, köpte kalırlar. Ne iş bakalım sana ki? Bunu bulan 500'den üstü 300 bin sen diyordum altta kozunu. Hmm. Bulan gireke 9 yarım. Kaçadan mı lan şunu? 15 yarım. 15 yarım da düşerdi. Alırmanın 16'dan düşerdi Erkaç kozunu. Oh açılar. Barakasını bilsin. Ha, karı koyular. Hakan iş bulan kaldı bunu. 2 yarımdan. Barakasını bilsin. Karı koyular 2 yarımdan. Akı ne oldu? Sotildi mi böyle? Ya indi mi? 13'den kaç yıllık kıldıyız? 10 yıllık kıldıyız. 10 yıllık kıldıyız. Sağlık şeyler mi var? Var sağlık. Var sağlık. 10 yıllık da. Barakasını bilsin Akı. Akı ne iş buraya gitti bu? 23. 23. Barakasını bilsin. Akıla bir sotildi mi? Selamun aleyküm. Çarçamayla. Nişbirden ne buldu bu? Nişbir kıldı bunu? Selamun aleyküm. Bir tane 11'den buldu. İşte koçkarını 12.